Assalomu alaykum. Space жатка larimiz kelgan. 1,5 metrlik, ikkita parrakli, yonida стойка si bor variantda. Bu стойка si bor varianti faqat Qoraqalpoq skladimizda bor, To'rtko'lda bor. 1,5 metrlik bo'ladi. Hozir yangi kelgan partiyalarimizda стойка si yo'q. Narxida farq qiladi. Стойка si bor varianti 1,5 metrlik. Buni ham jo'natib beraveramiz. Yo'l puli alohida bo'ladi. Faqat shu Buxoro, Samarqand, Navoiy shu taraflarga jo'natib bilamiz. Toshkentga ham jo'natib bilamiz. Xo'p, ikkita parrakli bo'ladi. Parragi pastki parragi nozik, yupqa parrak bo'ladi, tepadagisi yirik bo'ladi. Xo'p, balonlari o'zini широкий balonlar bilan jihozlangan, original. Motordan harakat коробка ga ремень orqali bo'ladi. Motorlari 9 ot kuchli, o'zini original motorlari 9 HP, воздух filtrlari масляный воздух filtr bo'ladi. Bularga oldiga ikkita скорость bo'ladi, спец жатка larimizda orqaga bitta скорость bo'ladi. Orqaga bitta скорость, oldiga ikkita скорость bo'ladi. Turgan joyida 360 gradusga bemalol buriladi. Bu yerda bularimizga bemalol 3 qator цепь ham tushadi. Без переделка tushadi. Xo'p, 1,5 metrligimizni narxi, стойка li variantini narxi 1200 dollar, без стойка varianti bor, стойка siz, pichoqsiz varianti 1180 dollar. 120 variantlarimiz bor. Bu ham xuddi shunday ikkita parrakli bo'ladi. Yonida стойка si bor variantda. Balonlari o'zini original широкий balonlar bilan jihozlangan. Motorlari ham xuddi shunday 9 ot kuchli, motordan harakat ремень orqali bo'ladi. Bu ham xuddi 360 gradusga buriladi. Uchinchi qator цепь ham bemalol qo'ysa bo'ladi. Ho'p, buni bozorlarda 1250, 1300 dollardan sotishyapti. Agar shu videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lib keladigan bo'lsangizlar, xudo xohlasa, buni narxini 1180 dollardan qilib beramiz. Motobloklar uchun ham жатка larimiz bor 520 dollardan. Endi bunga uchinchi qator цепь qo'yaman deganlar uchun mana uchinchi qator цепь larimiz ham bor. Narxlari: uchinchi qator цепь imiz 1,20ga 120 dollar, 1,5 metrligimizga 150 dollar bo'ladi. Bu alohida pul bo'ladi. Ho'p, skladimiz Toshkentda, Sobir Rahim, Do'mbrobodda. Telefon nomerlarimiz 93lik 204 41 00.